Hoji Akbar dostumuz 4 yoshga to'lgani bilan Hoji Akbar dostumuz katta bola bo'lib olimlar, ministrlar bo'lishini xohlaymiz. Maktabga borganda 5 baholarga o'qib, aqlli, odobli bola bo'lsin. Hoji Akbarda ayasi bilan dadasilar mana shirinliklar beryapti. Ayasi bilan dadasi kimlar deymiz bolajonlar? Rahmat deymiz. Endi hammamiz diqqat bilan chiroyli bo'lib o'tirib, shoshilmasdan shirinliklar yeb, keyin tug'ilgan kunni o'tkazamiz. Bayramimiz do'stona.